Bugungi tadbirimizni asosiy ma'no mazmuni shundan iboratki, ya'ni zakovat. O'sha aql zakovatimizni charxlash, rivojlantirish, salohiyatimizni, saviyamizni oshirish va boyitish uchun shunaqa tadbirlar yo'lga qo'yamiz. Ya'ni debatlar, turli deylik savol-javoblar yoki o'sha zakovat o'yinlari. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli o'quvchilar hamda Sergeli filialimizdan tashrif buyurgan mehmon o'quvchilarimiz. Xo'p, bugungi tadbirimizni asosiy ma'no mazmuni shundan iboratki, ya'ni zakovat. O'sha aql zakovatimizni charxlash, rivojlantirish, salohiyatimizni, saviyamizni oshirish va boyitish uchun shunaqa tadbirlar yo'lga qo'yamiz. Ya'ni debatlar, turli deylik savol-javoblar yoki o'sha zakovat o'yinlarini. Maqsad sizning o'sha aqliy ilm tomonlama, deylik, mantiqiy tomonlama fikrlashingizni oshirish. Ya'ni har bitta o'sha o'qiyotgan ilmingizni hayotda, amalda qo'llashga sizda fursat bo'ladi zakovatda yoki o'sha turli savol-javobli o'yinlarda. Xo'p, shartlarni chiroyli qilib o'qib eshittiraman. Hamma diqqat bilan eshitsin va xatolarga yo'l qo'ymasligimiz uchun. Xo'p, zakovat qatnashchilarimiz asosan ikkita jamoadan iborat. Sergeli jamoamiz va Tinchlik jamoamiz va uchinchi norasmiy jamoamiz bu tomoshabinlar jamoasi. Tomoshabinlar jamoasi bu ikkita tomonda javob bo'lmaganda, tomoshabinlarda javob bo'lsa chiroyli qo'limizni ko'tarib ruxsat so'raymiz javob berishga va so'z navbati beriladi tomoshabinlarga, tomoshabinlar savolga javob berishga harakat qilishadi. Xo'p. Savollarimizga javob topganga 1 ochko, javob topolmaganlarga 0. Tomoshabinlardan javob topadiganlar chiqib qolsa, xudo xolasa tomoshabinlarga ham 1 ochko o'sha inson taqdirlanadi. Xo'p. Shartlar tushunarli. Jimlikni saqlaymiz, chiroyli xolisona yondashamiz. Hech kim hech qanaqa shaxsiyatiga qabul qilib tortishuv, munozara, bahslashuv bo'lmaydi. Hammasi ilmiy tomonlama bahslashuv, tortishuv bo'ladi. Tushunarli hammaga. Jurimiz xolis inson Shahobiddin aka G'oyimov, savolni o'qib eshittiruvchi diktorimiz Sardor akamiz. Davra oboruvchi men Ramazon Ashurov. Barchangizga rahmat. Davramizni ochiq deb e'lon qilaman. Xo'z savollarni bitta-bitta komanda beriladi. Birinchi komanda mana xo'z savol beramiz, o'qiymiz. Sizlar javob berishga harakat qilasizlar, keyin ulardan so'raymiz. Keyin ikkinchi savolni ulardan birinchi so'raymiz, keyin sizlardan so'raymiz. Tushunarli bo'ldi. Galma-gallam. Hammaga omad. Diqqat, savol. Bu yilning 1-martida bu ishni qilmaslikka ruxsat berilgan. Ruxsat berilishidan oldin ham bu ishni qilganlar ko'plab uchrab turgan. Ruxsat berilgandan keyin ham
bu işini qiladigan bir soha vakillari qolgan. Bu soha vakillari bu işini doimiy amalga oshirishadi. Diqqat, savol. Bu iş deganda nima nazarda tutilgan? 1 minut 60 sekund. Vaqt yetib ketdi. Birinci marta. Lekin u narsaga ruxsat berilgandan keyin u narsani faqat bitta turdagi odamlar faqat bitta turdagi odamlar birinchi marta kim bo'lishdi shafir vaqt tugadi. Hozir birinchi bo'lib tinchlik filiali o'quvchilaridan so'raymiz, javoblaringiz qanaqa yoki kim beradi javob? Bizda birinchi savolga javob topilmadi. Sergeli filial o'quvchilari. Bizani javobimiz o'lim. O'lim. Javoblar qabul qilindi. Nere. Tinchli filialda javob chiqmagani uchun Sergeli filialli o'quvchilarimiz ham noto'g'ri javob berishdi. Buni javobi maska taqish edi. İkinci savol, endi birinchi bo'lib Sergeli jamoasidan so'raymiz, keyin tinchlik filialiga o'tamiz. Rossiyada Bilyo deb nomlangan ko'l bo'lib, u ikkita qismdan iborat. Biri katta suv havzasi, ikkinchisi esa kichikroq. Ularning ingichka irmoq tutashtirib turadi. Mahalliy aholi ushbu ko'lni hazillashib nima deb atashadi? Vaqt ketdi. Ana Vaqt tugadi. Sergeli filial o'quvchilaridan javob kutamiz. Ahmad Xo'ja, sizlarni guruhingizdan kim javob beradi? Afsuski bizda javob yo'q. Ha, rahmat. Tinchlik filiali o'quvchilari. Bizda ikkinchi savolga Muhammad Yusuf javob beradi. Bizga pijama deb o'ylaymiz. Javob qabul qilindi. To'g'ri javob cheksizlik, ya'ni 8 qum soati javoblardan olinadi. Cheksizlik. Uchinchi savol. Diagilov rus baleti jamoasi Ispaniyaga gastrol safari bilan borganida Ispaniya qiroli jamo menejeri Diagilovga uni raqqos ham, aktyor ham, balet master ham, muzikant ham emasligini aytib, jamoada nima qilayotganini so'raydi. Diagilov esa o'zini unga o'xshatadi.
bu o'xshatish esa Alfonso mod qilgan edi. Diqqat, savol. Diagilov o'zini kimga o'xshatgan? Savolni qaytaraman. Diagilov rus baleti jamoasi Ispaniyaga gastrol safari bilan borganida Ispaniya qiroli unga raqqos, aktyor, balet masteri, muzikant ham emassan. Jamoada nima qilyapsan degan savol bergan. Diagilov esa o'zini unga o'xshatadi. Bu o'xshatish esa Alfonso mod qilgan edi. Diqqat, savol. Diagilov o'zini kimga o'xshatdi? Vaqt tugadi, sevgili filial o'quvchilari, sizlardan javob kutamiz. Evet. Tinchli. Bo'ldi. Adashib ketganman. Bizda bu savolga javobimiz o'zini xullas shaxmat taxtasiga o'xshatgan bo'ladi va peshkaga o'xshatgan bo'ladi. Peshka oxirigacha borib vazir bo'lib, xuddi mot qilgan kabi bo'lgan bo'ladi. Ha. Qabul qilindi. Sergeli filial o'quvchilar. Bu savolga Quvonchbek javob beradi. Men o'ylaymanki, o'sha odam yo, biz shuni o'yladik-ki, qarachi, o'zini Ispaniya qiroliga o'xshatdi. Javob qabul qilindi. Sergeli filiali o'quvchilari topdi. O'zini Ispaniya qiroliga o'xshatadi. Keyingi savol. 19-asrgacha koreyaliklarni qo'shnilari oq kiyim kiyuvchilar deb atashgan. Nima uchundir koreyaliklar bu so'zni ularga nisbatan haqorat deb qabul qilingan. Koreyaliklar bunday o'ylashiga sabab nima edi? Yana qaytaraman. 19-asrgacha koreyaliklarni qo'shnilari oq kiyim kiyuvchilar deb atashgan. Nima uchundir koreyaliklar bu so'zni ularga nisbatan haqorat deb qabul qilingan. Koreyaliklar bunday o'ylashiga nima sabab edi? Vaqt ketdi. Diqqat, vaqt tugadi. Javobni sevgili filial o'quvchilaridan kutamiz birinchi bo'lib. Ahmad Hoca, vaqt ketyapti. Afsuski javobimiz yo'q. Bizada javobni Akbar Daminov beradi. Aha, 19-asrgacha bo'lgan bo'lsa, значит, u vaqtda chumo kasalligi bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha oq kiyimga kiyinganlik degani
odamlar o'lib ketadigan ko'p o'sha soni odamlarning kamayib ketayotganini haqoratdek qabul qilishgan. Javob qabul qilamiz. To'g'ri javob eshitamiz. Oq mato o'sha davrlarda arzon kiyim bo'lgan. Oq kiyim kiyganlar deb gapirishganlar uchun kamsitish kabi tuyulgan. 5-savol. Afrikada daraxtlar ichida bir zaharli daraxt o'sadi. U ko'rinishidan boshqalaridan farq qilmasa-da, mahalliy aholi bir ko'rishda uni ajrata olishadi. Savol, ular qanday qilib daraxtni ajrata olishadi? Afrikada savolni qaytaraman. Afrikada daraxtlarning ichida bir zaharli daraxt o'sadi. U ko'rinishidan boshqalardan farq qilmasa-da, mahalliy aholi bir ko'rinishida uni ajrata olishadi. Savol, ular qanday qilib daraxtni ajrata olishadi? Vaqt ketdi. Yoki xida yoki to'ygan joy, suvli joyga yoki qurg'oq joyga yoki o'sha turmush yoki o'sha zaharli bo'lsa. Ko'rinishi bir xil bo'ladi bo'lmasa shunaqa bo'ladi. Ko'rinishi yashab ketadi Vaqt tugadi. Bu safar tinchli filial o'quvchilari javob beradi. Bizda bu savolga Muhammad Yusuf javob beradi. Menimcha u daraxtni mevasi yo'qligidan ajrata olishgan. Mevasi bo'lmagan. Javob qabul qilindi. Sergeli filial o'quvchilar. Shu savolga Quvonchbek javob beradi. Boya aytdi savolda daraxtlar pashti bir-biridan farq qilmaydi, lekin odamni bir ko'rishda ajratib oladi. Ya'ni o'ylaymanki, shunda zaharli daraxt butun mana bu jonzorlar, jonivor, qurt, qushlar uchun zaharli bo'lishi mumkin. Shunda oddiy daraxtlarda qushlar qo'nsa, unga qo'masmi, balkim shundandir. Ya'ni undagi yo'q jonzotlardan farq qilish mumkin. Aniq tiniq qilib. O zaharli daraxtga hech qanaqa tirik jon yaqinlashmaydi. Hayvonlarda azman qushlar, umman qurtlar. Bo'l, yopishmaydi. Javob qabul qilamiz. U anaqada ham so'raymiz zaldan. Zalni javob beradiganlar bormi? Mevasi yo'q edi, mevasi bor edi. Bo'ldi. Javob qabul qildik. Aniq javob. Afrikada daraxtlarning ichida bir zaharli daraxt o'sadi. U ko'rinishidan boshqalardan farq qilmasa-da, mahalliy aholi bir ko'rinishda uni ajrata olishadi. Savol, ular qanday qilib daraxtlarni ajrata olishadi? Sergeli filial o'quvchilari yaqinlashdi, lekin adashib ketishdi. Daraxt atrofida o'lik holda jonzotlar orqali bilib olishadi. Diqqat, keyingi savol. Fransuz tilida kirib kelgan X termini so'zma-so'z tarjima qilinsa, o't yoquvchi degan ma'noni anglatadi. Dastlab X so'zi mashina dvigateli o'txonasiga ko'mir yoki o'tin tashlab turgan odamni anglatgan. Bu terminni biz o'zbekchasini emas, balki ruschasini ko'proq ishlatishga odatlanganmiz. Diqqat, savol. Bu terminni xohlasangiz ruschasini yoki o'zbekchasini yozib bering.
Fransuz tilida kirib kelgan x termini, x termini so'zma-so'z tarjima qilingani o't yoquvchi degan ma'noni anglatadi. Dastlab x so'zini mashina dvigatelini otxonasi ko'mir yoki o'tin tashlab turgan odamni anglatgan. Bu terminni biz o'zbekchasini emas, balki ruschasini ko'proq ishlatishga odatlanganmiz. Savol, bu terminni xohlasangiz ruschasi yoki o'zbekchasini yozib bering. Javob bersak bo'ladi. Siz o'quvchilar saylab olish. Alo. Yordam chaqir. Men salar ko'chasi. Termin nima degani? Termin. To'g'ri. To'g'ri. Qo'ldirib yutqizdim. Yo, kinklana o'ya. Ana. O'tib qo'yib, o'tib qo'yib. Aman. Ichiga bir narsa o'tsin. Oxirgi bor. Vaqt tugadi. Sergeli filiali o'quvchilari javobni kim beradi? Javobimiz yo'q. Tinchli filiali, Top G. Biz bu savolga Utyuk deb javob berdik. Utyuk? Da. Maladis. Qabul qildik. Hozir endi anaqadan zaldan javob berishligini so'raymiz. Utyuk javob. Masalan. Javob qabul qilamiz. Ha. Fransuz tilidan kirib kelgan x termini so'zma-so'z tarjima qilingani o't yoquvchi degan ma'noni anglatadi. Dastlab x so'zi mashina dvigateli o'txonasi ko'mir yoki o'tin tashlab turgan odamni anglatgan. Bu terminni biz o'zbekchasi emas, balki ruschasini ko'proq ishlatishga odatlanganmiz. Savol, bu terminni xohlasangiz ruschasi yoki o'zbekchasini yozib bering. Bu savolga javob haydovchi taksi. Taksi belgisi ekan. Hozirgi o'sha paytda ani o't tashiydigan odam bor, haydovchi u. Mashinist. Shofyor, haydovchi. O'zbek tilida haydovchi bo'lar ekan. Keyingi savol. Bir intervyuda styuardessadan u bilan muammolar bormi degan savoliga umuman boshqa bergan savoliga to'g'ri kelmaydigan javob beradi. Bu holat bilan qisman savolga javob bergan deyish mumkin. Bir intervyuda styuardessadan u bilan muammolar bormi degan savolni berganda u boshqacha savolga to'g'ri kelmaydigan javob beradi. Bu holat bilan qisman savolga javob bergan deyishi mumkin. Diqqat, savol. Qanday muammo nazarda tutilgan? Vaqt tugadi.
Savol. Bir intervyuda styuardessadan u bilan muammolar bormi degan savoliga umuman boshqa bergan savoliga to'g'ri kelmaydigan javob beradi. Bu holat bilan qisman savolga javob berganiga deyish mumkin. Savol: qanday muammo nazarda tutilgan? Bu savolga bizga Azizbek javob beradi. Biz komandamiz bilan qaror qildik. Menimcha styuardessa aytgan, hammasi yaxshi, lekin biz qulayapmiz deb aytgan. Javob qabul qilamiz. Sergeli filiali o'quvchi Ahmad Xo'ja. Styuardessaga shunaqa savol berishgan, hech nima kerak emasmi, hammasi joydami deb savol berishgan. A styuardessa esa notur uchunib boshqa teskarisini javob berib qo'ygan. O'sha nima javob bergan? Ayo yaxshiman degan masalan, mashinaqa. O'tda nima muammo bo'lganiga? Ha, hech nima kerak emas. Muammo hech qanaqa bo'lmagan. Bo'pti. Zaldan javob bom, zalda. Manchu uburchi bo'lgan. Qabul qilamiz. Bir intervyuda styuardessadan u bilan muammolar bormi degan savoliga umuman boshqa bergan savoliga to'g'ri kelmaydigan javob. Bu holat bilan qisman savoliga javob berdi deyish mumkin. Diqqat, savol: qanday muammo nazarda tutilgan? Javob: yaxshi eshitmaslik. Yana savol: do'stim Boltovoy, Rossiya mobilizatsiya e'lon qilinguncha vatani Rossiya deb rus pasportiga harakat qilgan. Mobilizatsiya e'lon qilingandan keyin O'zbekiston pasporti olish uchun meni vatanim O'zbekiston deb bong urgan. Qachon bong urgan? Tanishimizning hazil aralash bir jonivorga o'xshatdi. Bu jonivorning nomi ilk bor eshitgan odam gibrid dermish. Bu jonivorni ayting. Ana bitta so'ra bordi. Bittasi etga palanda. Aziz jamoadan boshlaymiz. Sergeli filial o'quvchilari Ahmad Xo'ja. Biz shu qarorga keldik. Hamilyon degan ответ bo'ldi bizda. Javob hamilyon bo'ldi. Hamilyon. Ha. Javob qabul qilamiz. Tinchli filiali. Bizaga bu savolga Ibrohim javob berdi. Biz ham kelishib jamoamiz bilan hamilyon degan javobga keldik. Ya'ni bu qolaman. Qabul qilamiz. Do'stim Boltovoy, Rossiyada mobilizatsiya e'lon qilinguncha vatani Rossiya deb pasportga harakat qilgan. Mobilizatsiya e'lon qilingach esa O'zbekiston hech qachon almashmasligini bong urgan. Tanishimizning hazil aralash bir jonivorga o'xshatdi. Bu jonivor nomi ilk bor eshitgan odam gibrid dermish. Bu jonivorni ayting. Izoh: Boltovoy hazilligiga ko'ra tuyoqushga ustinga biror narsa yuklaymiz. To'yasan desa, yo'q, men qushmas dermish. Javob: tuyoqush. Savol. 10-savol. Yevropa chempionatlarida o'ynagan mashhur futbolchilar so'nggi futbol karyeralarini Turkiya chempionatida yakunlashgan. Shu sabab Soccer.ru kanali Turkiya chempionatini aeroportdagi unga o'xshatadi. Yordam sifatida shuni aytish mumkinki, bir asrda qariyalari uyini ham unga o'xshatgan. Savol: uni ikki so'zda ayting. Yordam sifatida shuni aytish mumkinki, bir asrda qariyalar uyini ham unga o'xshatgan. Bir asrda qariyalar uyini ham unga o'xshatgan.
savol, uni ikki so'zda ayting. Bu odam yo'qmasa aytotdi. Kutishdan emasmasin ki ikki so'z. Ayra bosib kelgan. U bilan kutishdan. Buni so'z kelishdi. Yo, nima deb ikki so'z. Bu sefer Tinchli filiali okuyucuları cevap verirsek hareket etsin. Jahongir kim cevap verir savolga? Yevropa chempionatida o'ynagan mashhur futbolistlar Turkiyaga kelib karyerasini yakunlatgan. Buni ko'rib aeroportda unga o'xshatishadi. Yordam sifatida shuni aytish mumkinki, bir asabda qariyalar uyini ham unga o'xshatgan. Savol uni ikki so'z bilan ayting. Bizda bu savolga javob yo'q. Qabul qilamiz. Men hozir savol berganimni eshitdim. Sergeli filiali o'quvchilarining ichida shu javob chiqdi. Sergeli filialining ichida chiqdi. Hozir kutamiz, agar o'shanda to'xtatgan bo'lsa, kim javob beradi? Bu savolga Ozodbek aka javob beradi. Bizga javob bilan kelishgan holda kutish zali degan qaror keldi. Javob qabul qilamiz. Zallanam. Oxirgi manzil. Qabul qildik. Yevropa chempionatlarida o'ynagan mashhur futbolchilar so'nggi oxirgi karyerasini Turkiyada yakunlagan. Bunga ularni ko'rib telekanallar aeroportdagi unga o'xshatishgan. Yordam sifatida shuni aytish mumkinki, bir asabda qariyalar uyini ham unga o'xshatishgan. Ikki so'z bilan savol, ikki so'z bilan ayting. Javob kuch zali. Tabii chal qo'ymaysanlarmi? Ketdik 11-chi savol. Odatda soat reklamalari strelkalarining 10-10 ga yoki 8-20 ga ko'rsatib turganini ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Bundan ko'zlangan ikki maqsad bor. Menga shu maqsadlarni yozib bering. Odatda soat reklamalarda 10-10, 8-20 ga qo'yib reklama qilishadi soatlarni. Bundan ko'zlangan ikki maqsad bor. Menga shu maqsadlarni yozib bering. Bu savolga menimcha 2 minut bersak bo'ladi. Maqsaddan shu birinchisi ish vaqtlari o'sha soatlarga to'g'ri kelgan. Ikkinchisi soat kompaniyalarining prezentatsiyasi o'sha vaqtda qilingan. Javob qabul qildik. Tinchlik filiali o'quvchilari. Bizning savolga javobimiz ishlab chiqarilgan sanasi va prezentatsiya vaqtlari. Zallabom javob. Birinchisi ishga borish vaqti bilan, ikkinchisi qum soat. Qabul qilamiz. Savol, odatda soat reklamasida strelkalar 10-10 ga tasavvur qilib chizib ko'rish kerak edi buni. 8-20 ga ko'rsatib turganligini ko'rishingiz mumkin. Bunda ko'zlangan ikki maqsad bor. Shu maqsadni ikkalovini menga aytib bering degan savol qo'yilganda, bundan birinchi maqsadi strelkalarning brend nomi yopib qo'ymasligi bo'lsa, ikkinchi maqsad strelkalarda tabassum ko'rinishini eslatgan holda mijozlarga xarid xohishini kuchaytirishdir. Obunachilardan savol. 12-chi savol keldi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'rta asrlarda bunday joylar jodugarlar oshxonasi deb atalgan. Diqqat, savol. Biz uni hozir qanday ataymiz? Obunachilardan savol. Ma'lumotlarga ko'ra, o'rta asrlarda bunday joylarni jodugarlar
oshxonasi deb atalgan. Diqqat, savol. Biz buni hozirda qanday ataymiz? Tugadi. Savol qiziqarli ekan. O'zimiz ham kirishib ketib qoldik mana hozir. Bu safar savolga qaysi filial o'quvchisi? Tinchlik filiali, Jahongir. Ma'lumotga ko'ra, o'rta asrlarda bunday joylarni jodugarlar oshxonasi deb atalgan. Diqqat, savol. Biz uni hozirgi kunda qanday ataymiz? Javob. Biz bu savolga kimyo, ya'ni laboratoriya xonasi deb javob berdik. Qabul qilamiz. Shu savolimizga Quvonchbek savol beradi. Javob beradi, uzr. Aytdi, o'rta asrlarda jodugarlar oshxonasim. O'shanda chunki kolbalar har xil qozonlarda anon qilishgan-u, damlashgan. Bizda esa hozirda bunaqa kimyoviy eksperimentlar o'tkazilar, o'shanaqa jodu. Ya'ni laboratoriya podvalda kimyoviy xona. Laboratoriya. Zaldan so'raymiz. Bizani javob diskga chekayapti. Javob qabul qilamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, o'rta asrlarda bunday joylarni jodugarlar oshxonasi deb atalgan. Diqqat, savol. Biz uni hozirgi kunda qanday ataymiz? Bizi bu hozirgi kunda buni dorixona deb ataymiz. Damlama tarqatgan oshxonada. Jodugarlar. Jodugarlar oldiga borganda nima bergan? Multfilm, kinolarni ko'rsang, damlama berganmi? Ha, o'shani qo'liga bermaganmi? Olib, mana buni iching deb. Ha, sen hozir aptekada nima olasan? Shirinlikmi? Askar Binka. Javob dorixona. Apteka. Apteka demayapsa berishadi lekin. Bir yozuvchi alfani eng ko'p ko'z yoshlarga guvoh deb atasa, boshqa bir yozuvchi alfani temir ilonlarni yutib yuboruvchi yirtqich maxluqqa qiyoslaydi. Diqqat, savol. Alfani bir so'zda ayting. Savolni boshqatdan qaytaraman. Bir yozuvchi alfani eng ko'p ko'z yoshlarga guvoh deb atasa, boshqa bir yozuvchi alfani temir ilonlarni yutib yuboruvchi yirtqichga maxluqqa qiyoslaydi. Diqqat, savol. Alfani bir so'z bilan ayting. Diqqat, vaqt tugadi. Bir yozuvchi alfani eng ko'p yosh ko'z yoshlariga guvoh deb atasa, yana bir yozuvchi temir ilonlarni yutib yuboruvchi yirtqich maxluqqa qiyoslaydi. Diqqat, savol. Alfani bir so'z bilan ayting. Sergili filialimi, Tinchlik filialimi javob beradi? Shu savolga Quvonchbek javob beradi. Javobimiz remen, kamar. Chunki aytdi-yu, ko'z yoshlarga guvoh bo'lgan, keyin aytdi, ya'ni urad, ilon yutvaradi, temir ilon. Xayolimga o'sha kelib ketdi-da. Biz o'ylab temir yetganda remen keldimi xayolga? Ilon degan. Temir yetyapti. Temir borur remen. Bo'pti. Javob qabul qilamiz. Tinchlik filiali. Bizda bu savolga Azbek javob berdi. Bizani javob ajdarho.
Qabul qilamiz. Temir ilmning. Yo'q, ustoz, javob. Kelasan bittasi. Qabul qilamiz. Hozirki javobimizni o'zgartirsa bo'ladimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qabul qildim. Yo'q, yo'q. Qizlardan so'raymiz. Bizga dek. Sabab ustoz qo'shdi. Javob qabul qilamiz. O'g'il bolalardan ham qiz bolalardan so'radik. Savolni qaytadan o'qiyman. Bir yozuvchi alfani eng ko'p ko'z yoshlariga guvoh bo'lgan deb atasa, ikkinchisi temir ilonlarni yutib yuborgan yirtqich maxluqqa qiyoslaydi. Diqqat savol, alfani bir so'z bilan ayting. Izoh berishgan ekan, sizlar noto'g'ri tushunmasligingiz uchun vokzalda ko'plab odamlar o'z yaqinlarini uzoq joylarga jo'natishdagi yig'lashlariga ko'p guvoh bo'ladi. Temir ilonlarni albatta bular poyezdlardir. Javob vokzal. Temir ilonni otdi. Aha, alfa nima undan? Alfa nima kerak? Alfa bu kasb. Ha, temir ilon. 14-chi savol. Bir teleshow ishtirokchilari uddalab bo'lmas degan fikrni noto'g'ri ekanligini isbotlash uchun ko'p miqdorda suv, kuchli olov purgagich va kuchli magnitdan foydalanib 4 soat deganda u ishni amalga oshirishadi. U ishni toping. Tinchlik. Jahongir, savolga kim javob beradi? Savolga bizga bo'ron deb to'xtaldik. Tamom, qabul. Sergeli filial o'quvchilari. Savolga men javob beraman. Suvda olov yoqish. Javob qabul qilamiz. Bir teleshow ishtirokchilari uddalab bo'lmas degan fikrni noto'g'ri ekanligini isbotlash uchun ko'p miqdorda suv, kuchli olov purgagich va kuchli magnitdan foydalanib 4 soat deganda u ishni amalga oshirishadi. Bu ish somondan ichidan igna qidirish edi. Somonni ichidan igna qidirish. Nima? Somonni ichidan последний savol. The last one. Oson savol deb yozib qo'yishibdi. Yo'q, Walter Scott'ning bir romanida X so'zi o'rtacha asrlardagi yonlanma askar ma'nosida qo'llanilgan. Qo'llanilgan, to'g'ri. Qaysi mamlakat yoki shaxs unga ko'proq pul to'lashi uchun kurashayotganiga ishora qilishi uchun ishlatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda jahonda 1 milliarddan ortiq X'lar faoliyati olib boradi. X'lar faoliyat olib boradi. Bugungi kunda taraqqiyotni X'larni ishtiroksiz tasavvur qilish mushkul. Savol: sezganingizdek X'ni o'zbekcha bo'lmagan so'zda yozib bering. Sen savolni qaytaraman. Walter Scott'ning bir romanida X so'zi o'rta asrlarda yonlanma askar ma'nosida qo'llanilgan. Qaysi mamlakat yoki shaxs unga ko'proq pul to'lashi uchun kurashayotganini ishora qilishi uchun ishlatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda jahonda 1 milliarddan ortiq X'lar faoliyati olib boradi. Bugungi kunda taraqqiyot X'lar ishtiroksiz tasavvur qilish mushkul. Savol: sezganingizdek X'ning o'zbekcha bo'lmagan so'zda yozib bering. Lider. Lider. O'qituvchi boshqa pullagina. Javob. Sani javobimiz Saudat. Nima? Saudat. Qabul qilamiz. Pechkin. Ha, bormi zalla javob? Sallat. O'rta asrlarda yonlanma askar, yonlanma askar ma'nosi qo'llanilgan. Qaysi mamlakat yoki shaxs unga ko'proq pul to'lasa,
Şu üçün kuraşıyordukken işare kılış üçün işletilen X. Malumatlarına göre hazır günde cihanda 1 milyardan artık şu söz egeleri faaliyet alıp boradı. Bugünkü günde terakkiyatını X'lerini işareksiz tasarruf kılış müşkül. Savol, sezganingizdek X'ni o'zbekcha bo'lmagan so'zda yozib bering. O'zbekcha bo'lmagan so'zda yozib bering. Javob freelancer. Freelancer kim u? Freelancer deb yozibdi. Menimcha bu Ukraina bilan Rossiyani urushida o'rtada ko'rgan bo'lsangiz, kimdir tomosha qiladimi yo'qmi? Men ko'rganmi? Yollanma askarlar bor edi. Hurmatli zakovat ishtirokchilari, tinchlik o'quvchilarimiz va Sergelidan tashrif buyurgan mehmon o'quvchilar hamda tomoshabinlar. Xo'p, apellyatsiya jarayoni ko'rib chiqiladi. E'tiroz bo'lgan savollar egalari tomonidan va ishtirokchilar tomonidan muhokama qilinib, aniqlik kiritiladi. Bugungi tadbirimizni chiroyli, ajoyib o'sha tadbir madaniyatiga amal qilgan holda zalda tinchlikni saqlab, savollarga odob bilan, chiroyli, bilim bilan, saviya bilan javob berishga harakat qilgan o'quvchilarimizga alohida tashakkur. Hammalaringga ishtirok uchun, qatnashganingiz uchun rahmat. Xo'p, xudo xohlasa bunaqa zakovatlarni imkon qadar ko'paytirib turamiz, ya'ni sizlarni deylik ingliz tili, matematika, IT dizayn va boshqa deylik sizga muhim bo'lgan mavzularga oid savollarni ko'paytirgan holda. Bu boshlanish jarayon, ya'ni savollar atrofdan, chetdan yig'ilgan savollar e'tibor bergan bo'lsangiz. Ya'ni sizni yo'nalishingizga aloqasi bor yoki yo'q, har xil savollar. Shunaqa savollar tushdimi hozir? Xudo xohlasa keyingi safargisida sizni yo'nalishingizdan kelib chiqqan holda chiroyli, ajoyib savollar tuzishga va tadbirimizni bundanda bir qiziqarliroq, yaxshiroq, manfaatliroq qilishga harakat qilamiz. Qatnashganlar uchun barchaga alohida tashakkur, rahmat. Hurmatli o'quvchilar, bellashuvda ikkita komanda tinchlik target maktabi, ikkinchisi Sergeli target maktabi qatnashdi. Bu o'yindan juda xursand bo'ldim. O'yindan o'q chiqdi. Hozir bizlar degara shunday qilgan ekan. Bo'ldi, tamom. Bizlar mehmonlar, ishlik maktabimiz bilan ishmartaga ulandi. Bora berdi. Hurmat izzat qilib. Qaz berdi. Bora berdi. Doktorlar. Ishonga, shuncha sizlar bizning sergin maktabimiz bo'lib bo'ldi. Hamdaylar. Endi tashakkurnomani Sergeli filialiga topshiramiz. Kamolxo'ja Abdulloh. Bizim yutquz ish tan olishi bilanmiz. Ta'kidda biz yutqizmadik. Abdulaziz va Oyshaxon. Italyan qo'llari sinib qolgan. Adil Asilbek. Ben Ahmet Hoca'yı yazmıştım. Oturge kat koyu koyu. Onu kip katına koyuşken değil mi? Yüce kip. Sürçü katını kuk koyuşken. Allah kudu böyle. Patron Ozan Bey. Krasi. Krasi.
Ne varız sertifikası bile etmeyen kreski. Cumayev Konçbek. Bizi de kursan bese bile de Konçbek. Ben çıksın abi. Sınıflar şunu yapacağım. Tamamlar mı o zaman? Kamala Sandor'u Abdülhamid Osman Hoca. O ben de Tişnik. Mamurcan Şahzot. Karaci, matisli digiler bilan urushaman. Sergili digiler bilan. Bizi bularni hurmat qilib, har bir tas chiqanda chapechali. Ular hurmat qilmayapti. Bizga farq yo'q. Omonullayeva Nasiba. Qamay bir qiz. Okay. Teşekkür ederim. Çapayın sonra başlarken bizden sonra olmayın. Bizden bittiğimiz kop gitti. Sekin sekin, ben bahsettim. Çıkarsın. Ha, barıken böyle hazırlar. Birkaç boyu, kabro. Please. Ana sergilida qilamiz. Bugun Marayla
Ertenin kilişimi mi? Ya çıkıştı öyle. Ya çıkış öyle. Böyle ama arkadaşlar rahmat. Aslında güce değişti de bu değil. Bunun için arkadaşlarım ben koymadım. Olsun arkadaşlar. Samolet kızlar. Ule ya. Çıkarsın. Çıkarsın.